Atıl Tanjmanımızın dastlar kısmında Nasaf Cemaası Baş Mühendisi Rızkül Bey'le bir iştirak ediyordular. Rızkül Sağlıklar, Gülü Karabat'ın sizi tabak ediyoruz. Ama bu şaşma hakkında uzun istasyon ediyoruz. Tabiri güçlü rahmet. Assalamu alaikum. Oyunu tezliğe yetin bir cüdeyen bir karı bulmadı. Lakin bugün ikide cemaliyenin asası vazifesi neticeydi. Biz bunu eriştik. Bizlerin en kurduyla cüdeyen kop vaziyetle bugün yok. Maşal cemaası penaltı bugün vaziyet iyi. Biz de golge elendirgen vaziyet olsun. Asası biz bugün hisob diyen oyunu nazorat qilgan edik. Agar zarur bo'lganda biz yana ham qo'shishimiz mumkin edi. O'sha uchun yigitlarga ham bugungi asosiy maqsadimiz o'sha ko'rsatmalarimiz natija uchun o'ynash va guruhda birinchi o'rinni olib keyingi bosqichga chiqishni deb buni uddaladik. Savollar bor. Shunda ozgina kichik jarohati o'sha bezovta qilayotgan edi. O'sha uchun bilasizlar, ko'rdinglar, terma jamoani ham yig'iniga chaqirilmadi. Bir hafta jarohatini tiklash uchun ozgina vaqt kerak bo'ladi. O'sha uchun bugungi o'yinga ham kiritmadik. I terma jamoadan ham bilasizlar, o'sha unga ruxsat bergan davolanishga. I ba'zi bir o'yinchilarga dam berishga harakat qildik. Bu vaqtga, javobga Manonovda ozgina jarohati bor. O'sha uchun ba'zi bir o'sha rotatsiya o'zgarishlarni qildik o'yinda. Bugun Doniyor Mansurlayev maydonga gol urish berdi va nihoyat terimdan tashqari jamoaga Ismoilovich ham qo'shildi. Bu ikki futbolchini jamoaga qo'shilishi jamoaga yana beradi va Ismoilovich qachondan asosiy tarkibga tushishi mumkin? Bu ikkita o'yinchi ham bilasizlar, tajribasi bor. Bizni talabimizni, bizni ko'rsatmalarimizni yaxshi biladigan o'yinchilar. O'sha uchun bular jarohatdan tezroq qaror bo'lib, o'sha jamoa mashg'ulotlarini to'liq o'tkazsa, albatta biz o'yinlarga jalb qilamiz. Marko bilasizlar, yaqinda kelib qo'shildi, bunga 3-4 kun bo'ldi. Lekin bizni quvontiradigan narsa, hech o'sha jarohatidan qo'rqmasdan mashg'ulotlarga kirishib ketyapti. Bu juda ham yaxshi, o'sha ruhiy tarafdan ancha yaxshi tayyorgarligi. Men o'ylaymanki, даже o'sha Olmaliq bilan o'yingacha ham oz bo'lsa ham o'sha foizda mashg'ulotlarga qatnashsa biz albatta uni balki jalb qilishimiz mumkin o'yinga. Doniyor Narzullayevga ham xuddi shunaqa holat, unda ham jarohat bo'lgan edi, o'sha operatsiyasi bo'ldi. U ham bugun o'yinga kirib, menimcha yaxshi kirishib ketdi. O'sha 10 minut o'ynagan bo'lsa ham o'sha jamoani hujumda faol bo'ldi. O'sha uchun bu o'yinchilarning tajribasi bor, o'ylaymanki o'yinlarimiz o'zlaringiz bilasizlar, qoldirilgan o'yinlar bilan, kubok o'yinlar bilan ko'p uchrashuvlar o'tkazamiz. O'sha uchun ko'proq o'yinchilarga ega bo'lsak, bu biz uchun yaxshi. Aziz Xolmurodov sizdan birgalikda o'ynagan Zafar Xolmurodovning farzandi. Xo'p, Aziz Xolmurodovda Zafar Xolmurodovga maydonga intilish, golga ishtiyoq qanday? Hozircha men dadasi darajasida nimadir borligini ko'rmayman. Ba'zi bir o'yinlarga uni jalb qilamiz, lekin o'ziga ishonchsiz harakat qiladi. Bugun ham buni yashirmaymiz, o'ziga ham aytdim, qanaqadir ishonchsiz harakat qilyapti. Lekin uni potensiali bor. I sizlar ham bilasizlar, biz ham men ham bilaman, bosh bilan o'ynashda otasiga yaqin ham kelmaydi. Qo'ya maydonda shunaqa o'yin bo'ldiki, qaysi qochdi oldinlari nasab maqsad o'yinda juda fayda yuqori bo'lardi deb so'ramoqchi bo'lganim. Siz o'ynagan davrdagi Nasaf Mashal uchrashuvida qanaqa o'yin bo'lganu, hozirgi bilan taqqoslaganda nima yaxshi tomonga o'zgargan, nima yomon tomonga o'zgargan? Yomon tomoni Mashal jamoasini Pro Ligada o'ynayotgani. Biz har doim ular bilan o'sha Super Ligada uchrashardik yoki Oliy Ligada uchrashardik. Keskinlik juda ham yuqori darajada chiqardi. Haqiqatan uni derbi deb maqtansak bo'lar. Endi hozirgi bugungi o'yinni ko'rdinglar, o'sha darajasini ham yoki tezligini ham nakal deydi yoki bir juda ham muhimligi o'sha derbi darajasidan emas. O'sha uchun Mashal jamoasiga omad tilaymiz, Super Liga oldidagi maqsadiga erishishini juda ham xohlardim. O'zlaringiz bilasizlar, Qashqadaryo 3 ta jamoa bor, ikkitasi ko'proq Super Ligada bo'lganda o'yinlar muxlislari ham ko'p bo'lardi, o'yinning darajasi ham yuqori bo'lardi. O'sha uchun Mashal jamoasiga omad tilaymiz.
O'zorda o'yinlarda juda ko'p ikki safardan beri ko'rdim. Ko'rinish bera boshladingizda bu bo'sh vaqt ko'pligidanmi yo O'zor shortdan tarkibdan qandaydir jamoa boshlarini tuzgan? Yo'q, degan ba'zi bir o'yinchilarimiz bor. I o'sha imkoniyatimiz bo'lganda, to'g'ri kelganda, vaqtimiz bo'lganda albatta borib ko'ramiz. Biz balki e'tibor bermagandirsizlar, mashalda ham ba'zi bir o'yinni kelib ko'rganmiz. Oxirgi shortdan ikkita o'yinida bordik. O'sha uchun masofamiz juda yaqin, imkoniyat bo'lganda borib ko'ramiz. Chunki yoshlar bor. Mashal jamoasi ham shortdan jamoasida bizda maktabni bitirgan o'yinchilari bor. Ularni ba'zida kuzatamiz. O'sha uchun imkon qadar bilasizlar, faqat bu o'yinlarga emas, akademiyani ham qanday kattaroq o'yinlari bo'lsa borib ko'ramiz. Imkon borida bu narsalardan foydalanamiz, bolalarni nazorat qilamiz ko'proq. Rahmat, rahmat. Rahmat.